bir borlar. Grafik dizaynerler, yoki grafik dizaynerler degan paytimizda biz asosan kompyuter texnologiyalari va kompyuter qurilmalarini qo'llanadigan dizaynerlar tasavvur qilishimiz mumkin. Tasviriy san'at turlaridan biri bo'lgan bu grafika, yunonchadan olingan bo'lib grafo, ya'ni yozaman, chizaman degan ma'noni anglatadi. Grafik dizayner degan paytimizda bizlar kimlarni tasavvur qilamiz ko'proq? Biz tasavvur qilishimiz mumkin asosan planshet yordamida, ya'ni chizib chizish uchun qurilmoqchi, chizmoqchi bo'lgan planshetimiz yordamida qo'l mehnati orqali bajariladigan ishlarni tushunish mumkin. Masalan, portret ishlashimiz mumkin yoki qandaydir bir reklama bannerlarini ishlashimiz mumkin va hokazo. Qo'l mehnati grafik degan paytimizda shuni tushunishimiz mumkin. Aslida esa bu grafik dizaynni umuman boshqa texnologiya orqali yangiliklarni yoritish. Endi so'zlarni o'ziga alohida to'xtalib o'tishimiz kerak bo'ladi. Dizayn. Dizayn nima degan savolimiz bo'ladigan bo'lsa, dizayn bu inson hayotidagi muammolarni hal etish. Endi dizayn inson hayotidagi muammolarni hal etish deganda biz shuni tushunishimiz kerakki, biz ovqatlanayotgan jarayonimizda dizayn bor. Idish tovoqlarimizda dizayn bor. Auditoriya ekranimiz yoki bino inshootlariga boramiz, uni eksterior dizayn bor. Interior ekran dizayn bor. Hattoki sizlar ishlatayotgan parta stol ustidagi dizayn bor. Bu odatiylik emas. Dizaynni shunaqa tushunishimiz mumkin, bu qulaylik. Inson o'ziga komfort yaratish. Qulaylik tushunsak bo'ladi. Hattoki sizlar ruchkada dizaynni ko'rishingiz mumkin. Daftar ro'parasida dizaynni ko'rishingiz mumkin. Dizaynni asosiy o'zining shartlari bor, bir qancha faktorlar bor. Birinchi faktorlardan biri bu tartib bo'ladi. Birinchi shartlardan biri bu tartib. Endi tartib har qanday inson yo'q. Tartib bu tabiatning o'zida ham bor. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, masalan, ketma-ketlik. Tartibsiz holat hech qanday inson yo'q. Endi bundan keyin ikkinchi faktorlardan biri bu faktorlardan biri stillashtirish. Stillashtirish nima degan tushunchaga keladigan to'xtaladigan bo'lsak, bu uslub. Har qanday odam o'zining uslubi bor. Gapirish uslubi bor, kiyinish uslubi bor. Biroq bir ishga yoki darsga bo'lgan yondashuvi o'z uslubi bor. Har bir odamda bir xillikni ko'rmaysiz. Ya'ni bu stil. Stilni biz soddaroq qilib tushunishimiz mumkin. Misol tariqasida magazin yoki marketdan tasavvur qiladigan bo'lsak, sizlar e'tibor berganmisiz, korzinka bilan oddiy marketni yoki supermarketni yerga moslashtirmoq. Masalan, birinchi bo'lib uni o'sha grafik dizaynerni yo'nalishi, grafik dizaynerlar yo'nalishidan biri bo'lgan brending yo'nalishi, ya'ni korzinkada brending yo'nalishi. Uni o'zining brendi, brend darajasiga olib chiqish uchun uni bir qancha bosqichini bosib o'tish, ya'ni o'zining logotipi bor. Logotipda ular asosiy ranglari bor. Endi sizlar korzinkaga kirgan paytda e'tibor bersangiz, birinchi navbatda kirasizlar ularni o'sha yerdagi xodimlarning bir xil formada, ya'ni uniformasidagi bir xillik. Undan keyin tovarlarni yoki xomashyolarni ketma-ketligi, ya'ni tartib bilan chiroyli joylashtirilganligi. Biz oddiy magazinga kiradigan bo'lsak, bunaqa narsani ko'rmaymiz. Magazinda stil yo'q, tartib yo'q, ya'ni uning brendi yo'q. Ichkariga kirsangiz, masalan, mahsulotlar ham aralash holatda, tartibsiz holatda bo'ladi. Stillashtirish orqali siz o'z stiliga ega bo'lasiz. Endi buni uchun shartlardan biri bu chiroq. Boyagi kartinka misol tariqasida tushuntirdim. Tartib bor, stillashtirish bor va albatta chiroyligiga erishamiz. Ya'ni chiroyga, chiroylilik qilish deylik. Chiroyli narsalar o'zimizdan insonga yoqadi. Ya'ni chiroyli narsalarga yoki umuman noodatiy bo'lgan kreativ ko'rinishlarga yoki holatlarga biz inson zot intilib yashaydi. Endi dizayndan so'ng grafik so'z atamasiga to'xtalib o'tamiz. Grafik atamasiga to'xtalib o'tamiz. Boyagi yuqorida aytib o'tganimdek, grafik bor, grafika bor. Endi grafikani boyagi yozaman, chizaman degan ma'nosini tushuntirdim. Endi bizda ikki xil hayot bor deylik. Bittasi real hayot, bittasi ikkinchisi bir virtual hayot. Virtual hayot haqida ko'pchiligimiz tushunasizlar. Ya'ni kompyuter texnologiyasi, grafika bu uje virtual hayot. Endi virtual hayotning ham grafikani o'zidan
bir qancha o'zini faktorlariga ega, asosiy shartlari bor. Grafik so'zda vizual, real hayotdan vizual hayotdagi ma'lumotlar tushishimiz mumkin. Bularga birinchi shartlardan biri birinchi shartlardan biri vizual attributlar. Vizual attribut degan paytda siz nimani tushunasiz? İctimai tarmak. İctimai tarmakta Instagram, Facebook, Telegram. Doğru mu? Bunlar branding araştırma orkali uzunluğun vizual attributlarını yarattı. Vizual attributlar diyende biz İctimai tarmakta taşlar web dizaynı tanışıyoruz. Web dizaynı ilgi mesela bizde sizler kurduğunda Minions, Kisma uşa, uzunluğun web sohaları var. Web dizaynı içinde onlardan reklama posterlar var. Mesela için gitse markancı, kanal koruyuşta buladı. O şey hakkında malumatlar mı oluştu? Mümkün, her kendi kompüter teknolojileri de şuna kohalet buladı. Bacak usulları da biz kompüter oyunları da çalışıyoruz grafikten. Asosan kompüter oyunları da çalışacağım. Şimdi grafik dizaynı. Grafik dizaynda yo'nalishlarga to'xtaydigan bo'lsak, birinchi yo'nalishlardan biri hozirda juda hammani ko'pchilik kirib borayotgan SMM dizayn usuli. SMM dizayn, social media marketing. Bu juda zo'r soha. Bu nimasi bo'ladi? Rasmlarni harakatlanuvchi tasvir desa ham bo'ladi. Social media marketingda bu bir qancha kompaniyalar bunga ehtiyoj sezib bor. Social media dizayn bo'yicha sizlar grafik dizayner bo'lmoqchi bo'lsangiz, onun için birkaç dasturlarını organizasyonu gerek var. Dasturlar boyunca ketme-ket diye başarı borlar. Ki biz sodora kula etkenimizdeki suratkeşli batışımız mümkün, bu fotoğrafik dizaynerler var. Fotoğrafik dizaynerler ham birkaç dasturlar var da işgilendi. Fotoğrafik dizaynerler malum bir vaktini, yok ki malum bir kurunuşunu istedik sıfatı saklam kolunca debat ediyor bu se. Onlarla takırlar, yok ki nobet usulü, yok ki kreatif usulü yoğundaşlayış. Yok ki quyoshning chiqishi, quyoshning botishi paytidagi egzotik ko'rinishi beradigan tasvirlarni ushlab qolish fotografik dizaynerlar deydi. Bundan tashqari boyagi yuqorida aytib o'tganim veb dizayn yo'nalishi bor. Veb dizayn yo'nalishini alohida sotaroq qilib tushuntirib beradigan bo'lsam, qanaqa holat bo'ladi? Tasavvur qilinglar, biror bir kompaniya haqida ma'lumot olmoqchisiz. O'sha qaysidir kompaniya haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, birinchi kirsanglar unga sizlar registratsiyani o'tishinglar aytib so'rashadi. Ism familiyangiz kim, telefon raqamingiz, emailingiz va hokazo va hokazo. Bu veb dizaynerlarda o'zining asosiy qonun-qoidalari bor. O'zbekistonda veb dizaynerlar juda kam. Chunki o'zining asosiy qonun-qoidalari bo'lganligi uchun asosiy shartlari bor. Veb dizayner shunaqa narsa ekan-ku, dizaynerlar erkin fikrlovchi odamni tasavvur qiladigan bo'lsa, veb dizaynerda qonun-qoidasi borligi uchun bizda dizaynerlar juda kam. Çünkü onun şirketinden tortup çıkış tükmesi oladı mı? Her bir narsaga uzun konu kodları ajratır. Bu hani erkin fikir o sıfatda haklı şirketlerden faydalanışı, yoki haklı knopka basış usullarını bir qanaqadır ovoz yiqilib chiqarishi bu noto'g'ri narsa. Çünkü uzun konu kodlariga ega. Web dizaynda biz şu Facebook'da yoki Instagram'da Facebook'da tasavvur qiladigan bo'lsa, Facebook'da shunaqa holat bor. Birinchi marta kirsangiz, ular sizlarga faqat ism familiyangiz va sharifingizni so'raydi xolos. İkinci marta kirsangiz, üçüncü marta kirsangiz telefon nomeringizni so'raydi. Ketma-ketlikda emailingizni so'raydi. Ketma-ketlikda obyektivkangizni so'raydi. Va hokazo. U siz haqingizdagi ma'lumotni sekin-sekin ketma-ketlikda olib boradi. Boshqa bir veb dizayner bo'yicha qaysidir kompaniya haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, ularda asosiy qonun-qoidalar bor. O'sha orqali u haqida ma'lumot olish juda qiyin. Misol uchun bo'lishi mumkin, men ishlayotgan noutbuk tasavvur qiladigan bo'lsak, mendan oldin singlim yoki akam ishlayotgan bo'lsa, u o'zini profil orqali, email orqali, Gmail orqali o'tgan. Men qaysi Gmail, o'zimni Gmail orqali o'sha kompaniyada ma'lumot olmoqchi bo'lsam, Gmailingiz xato. Boshqa Gmail sajat qilishingiz kerak, qaytadan yangiga yuklashingiz kerak. Yangi yuklansa, keyin mana bizda tekshiruv xizmati bor-ku? Robotmi siz yo'qmi? Robot xizmati, robot deydi. Masalan, svetofor turgan rasmlar qanday? Yoki avtobus turgan rasmlardan emas, bu jarayon juda qiyinligidan bizni menamizga kelib qoladi. Biz xohlaymiz uni kirishni.
Mesela yana bir misol keltirishimiz kerak, oddiy TikTok. Hozirgi paytda. TikTokda ko'rsangiz, sizlar ham o'zingizni profilingizni kirgizmasdan turib, tashqaridan kuzatuvchi sifatida foydalanishingiz mumkin, to'g'rimi? Bizatlar masalan ism, familiya, o'chish yoki rasmlar bilan kirish shart emas, to'g'rimi? O'zining profili kirgizmagan holatda tashqi kuzatuvchi bo'lib qarashingiz mumkin. Endi illustrator dizayner bo'ladi. Illustrator dizayner, vector illustration dizayner. Bu zo'r. Hozirgi paytda faqat bozor iqtisodidan kelib chiqqan holatda bo'lib, talab va taklif degan narsa. Talab va taklif degan paytimizda biz asosan ma'lumotlarni shunday holatda ko'rishimiz mumkin. Misol tariqasida sizlar hozir birinchi marta sizlarga kelib video darsini o'tib ketyapman. Tasavvur qilishingiz mumkin. Mening o'rnimda doskada sizlar tasavvur qilishingiz mumkin Raqib Nazirbek Yaxshiboy. Sizlar Talab pedagogika universitetida fizika texnologiya talab fakulteti texnologiyalar va ta'lim sanoat fanlari kafedrasi o'qituvchisi. Agar shu holatdagi yozuv bo'lsa, biz bir qancha vaqtimizni yo'qotamiz. Ya'ni biz bu yerdagi matnlarni o'qishimiz kerak bo'ladi, o'qishimiz kerak bo'ladi. Buning o'rniga masalaga kelib, video darslik, ochiq darsdan o'tib, mana yuz ko'rishim orqali tanigan bo'lsangiz, men haqimda ma'lumot beradigan bo'lsangiz, mana rasm turadi va faoliyat. Ya'ni o'qituvchi faoliyatidagi oq ko'ylak, kostyum shim, galstuk holatida yoki dars berayotgan, qanaqadir gapirayotgan paytingiz rasmi bo'lsa, sizlar tushuncha paydo bo'ladi, o'qituvchi yoki biror-bir xodim. O'sha yozuv orqali berilgandan ko'ra rasm orqali yoki biror-bir element orqali yorqin ranglarda berilgan bu usullar bu vector illustration design, ya'ni infografik dizayn deb hisoblanadi. Jalb qilish osonroq. Jalb qilish osonroq va esda qolish osonroq bo'ladi. Bu so'rovnomada ham o'zini isbotini topdi. Masalan, katta-katta ma'lumotlarni biz o'sha voyaga elektron doska orqali ko'rsatib beramiz. Uni o'rniga tasavvur qilsak, PowerPoint bo'yicha ishlangan prezentatsiyalar bo'lsa, diagrammalar bo'ladi. Hamma diagrammalar bino ko'rinishida yoki qanaqadir tanga ko'rinishida bo'lishi mumkin yoki daraxt ko'rinishida bo'lib, qaysidir kompaniyani o'sishini ko'rsatib bersa, o'sha rasm ko'rinishida ko'proq esda qoladi. Shuning uchun bu infografik dizayn ham O'zbekistonda bor infografik dizaynerlar. Faqat bunga bozor iqtisodidan kelib talab bo'lganiga qarash yarashib qoladi. Bu keyinchalik xudo xohlasa rivojlanib ketadi baribir. Web dizayn tushuntirdim, social SEO dizayn tushuntirdim, fotografik dizayn tushuntirdim, virtual illustration dizaynerlar tushuntirdim. Grafik dizaynni haqida qisqacha va lo'nda umumiy ma'lumotlarni berdim. Endi bizga qiziqroq bo'ladigan jarayon bor. Grafik dizaynerlar professional, ya'ni pro bo'lish uchun qancha muddat kerak? Grafik dizaynerlar. Hozir sizlar 10-sinf bo'lsangiz, qidirda sizlar 5 yil, hozirdan agar mabodo shug'ullanish xohlasangiz, qiziqishingiz bo'lsa, 5 yildan 10 yilgacha o'zingizning portfoliyongizni kuchaytirasiz. Portfoliyo deganda o'zimizni bazamiz deymiz, o'sha bazamiz yaratish. Bu pro bo'lish uchun birinchi navbatda biz bilishimiz kerak, Adobe kompaniyasi ishlab chiqargan Photoshop, Illustrator, Adobe Effect, Adobe XD shu narsalarni bilishimiz kerak. Shu Adobe ishlab chiqargan programmalar bo'lsa, chunki ular bir-biriga bog'liqda, qaysidir ko'rinishini, masalan, Photoshopda rasm holatiga montaj qilib olsak, ya'ni tahrirlab olsak, boshqasiga yo'q, bunisiga o'tkazamiz. Va hokazo, ketma-ketda davom etadi. Biz vektor tomonlarga shug'ullanadigan bo'lsak, ko'rinadi. Korolara bo'yicha bo'ladigan bo'lsak, boshqacha o'zgacha yo'nalishga bo'ladi. Bizda asosiy yana bitta yo'nalishdan biri bo'yicha logotip yo'nalishiga to'xtab o'tmadim, branding yo'nalishi. Brendingda bu kompaniya haqida umumiy ma'lumotlarni to'liqcha beradi. Branding yo'nalishi biz nimani tushunishimiz mumkin? Logotipning o'zi emas, branding yo'nalishi vizitka ham bor buning ichida. Yoki ofis ishqrolari xatlar bo'lmaga keladigan xatlarni qabul qilish yoki qanaqadir papkalarni qanaqa shaklda bo'lishi, lekin ranglar hammasi umumiy jihatdan olinadi. Undan tashqari, produkt yo'nalishi. Produkt yo'nalishi bu ham juda chuqur soha hisoblanadi. Uning ichida bir qancha tarmoqlar ham bor. Produkt yo'nalishida biz tasavvur qilib, masalan, semichik. Yoki pista yoki biror-bir moy deylik. O'sha semichkani ustiga reklamalari, uni brendlari qaysi sostavlari borligi, hammasi ketma-ket yoritiladi. Produkt yo'nalishi tarmoqlari juda kengayganining sababi mahsulot ishlab, ya'ni 0 darajadan ishlab chiqib, uni masalan tashqi savdo sotib sohalari hammasi hisoblanib,
0 derecede yani 100 derecede çıkış yani sotili mijozni qo'liga yetib borguncha bo'lgan holatda product dizaynni to'liqligicha qamrab oladi. Shu tomonlama qiziqroq bo'lishi mumkin. Ichidagi har o'zlarining alohida tarmoqlari deydi. Endi vaqt keladiki biz asosan importyor, import nima deymizmi? Import masalan. Bu sotib olish biz qo'shni davlatlardan import qilamiz, ya'ni sotib olamiz va eksport qilamiz, biz sotamiz. Sizlar shuncha mana bu grafik dizayn yo'nalishi bizga hali to'g'riligicha jadal rivojlanib ketgan yo'q-da. Biz biror bir sohani boshlashimizdan oldin kattaroq maqsad qo'yishimiz kerak. Hozir masalan men sevinchga ishlab chiqarmoqchi bo'lsam, unga brendi yo'nalishi asoslanmagan holatda sotuv usulida, misol uchun bet pistasi deb yozib qo'yishim, bet pistalari deb yozib qo'yishim. Yo'q, biz uni brendi yo'nalishi olib qarab, shu sevinchiga bog'liroq qilib logotiplarni ishlashimiz kerak. Vizitkalarni chiroyli qilib ishlashimiz kerak. Vaqti keladi, biz importyor bo'lib ishladik, ya'ni sevinchkani Qozog'istondan yoki qo'shni davlatlardan import qilib olib, bu yerga kelib upakovka qilib, ustiga muqovalarni qo'yib, chiroyli qilib reklamani qilib sotyapmiz. Vaqti keladiki, masalan, ana karantin holatlari bo'ldi-ku, ya'ni import qilish noji bo'lmay holatlar. O'sha paytda biz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan narsalarni eksport qilishimiz kerak bo'ldi. Yoki ishlab chiqarish tarmoqlarimiz kengayib boshladi. Tarmoqlar kengayib boshlagandan keyin biz semichkadan tashqari boshqa oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarib, qo'shni davlatlarga eksport qilishimiz kerak bo'lsa, boyagi nomi sal soddalashdi, big pistalar degan nom. O'shani o'zgartirish uchun bu product dizaynni har birtasi chekib ketadi-da. Hattoki mahsulotni eksport qilishni ham o'z ichiga oladi. Eksport uchun masalan alohida boshqa nom bilan chiqish kerak turibdi. Lekin ana PR bo'lishi mumkin. Qanaqadir logotiplarni o'zgartirish mumkin. Reklama posterlarini juda ham qiziqarliroq qilib o'zgartirish mumkin. Endi bu grafik dizaynerlarga bo'yi yuqorida aytib o'tgan Photoshopni yoki Corel Draw yoki Adobe Illustrator yoki Adobe XD umuman After Effects hammasini o'rganganimizdan so'ng birinchi qiladigan ishimiz ya'ni mustaqil ish boshlamoqchi bo'lsa, asosan poligrafiyaga boramiz. Reklama agentligiga boramiz. Yoki biror bir korxona yoki fabrikalarga boramiz. O'sha joylarda daromad qilish boshlaymiz-da. Ya'ni oylik ishlash boshlaymiz. Birinchisi misol uchun hozir Jizzax shahrida asosan dizaynerlar oylik sharoitda ishlaydi. Lekin Toshkent hududida bo'ladigan bo'lsa, har bir soatiga dizaynerlarga alohida to'lov qilinadi. Endi birinchi o'sha poligrafiyaga borish mumkin yoki suratkash, surat chiqaradigan joylarga borish mumkin. Shu orqali o'zini ishlarini olib boradi. Endi fabrikalarga boradigan bo'lsa yoki biror bir ishlab chiqaruvchi korxonalarga boradigan bo'lsa, yuqorida aytdik, product dizayni bo'yicha vizitkalari yoki boshqa bir flyerlar yoki va hokazo shular bo'yicha darslardan reklamalarni ijobini olib boradi. Endi grafik dizaynda shunaqa soha borki, freelancerlik xizmati bor. Freelancerlik xizmati bu juda zo'r soha. Freelancerlik xizmati sizlar e'tibor berishingiz mumkin, bu o'z-o'zini mustaqil tarzda band etish. Freelancerlik xizmati zo'r. Freelancer xizmati bizda shunaqa narsa borki, agar oilada qandaydir qiyin holat bo'ladigan bo'lsa, o'sha oiladan qiyin holatdan olib chiqib ketadigan odam bitta odam bo'ladi. O'sha odam ya'ni men bo'lishim kerak, sen bo'lishing kerak degan gap. Endi freelancerlik xizmatida o'sha muammoni yechimini topish uchun alohida o'zini freelancer deb e'lon qildimi, bu ketma-ketlikda buyurtmachi bilan ishlashga to'g'ri keladi. Buyurtmachi bilan ishlagandan so'ng tasavvur qilishimizki, bu grafik dizaynerni bir qancha kurslarni tugatdi, Photoshopni, Corel Draw, Adobe XD, After Effects hammasini to'liqligicha o'rgandi, hammasi yaxshi bo'ldi va o'zimni freelancer deb e'lon qildim. Ishimiz noto'g'ri. Ma'lum bir vaqt kerak edi. O'ziga yarasha mijozni topish kerak bo'ldi. Freelancer bo'ldim, $500 $2000 daromad qilaman yoki katta daromad qilaman deyishimiz ham noto'g'ri. Aslida bu grafik dizaynerlar prestijli soha bo'ldi. Ya'ni og'ir mehnat qilmagan holatda ko'proq daromad qilishi. Faqat bunga bir ma'lum bir vaqt kerak. Hozirgi sizlarni yoshlar band to'g'ri keladi deb o'ylayman. Agar 10 yil davomida bo'ladigan bo'lsa, 25-30 yoshgacha yetadigan paytda sizlar o'zingizni auditoriyangizga, o'zingizni mijozingizga, o'zingizni portfoliyingizga ega bo'lsangiz, ancha jarayon mukammalroq va chiroyliroq kechadi. Vaqt keladi, sizlarda agar 40 yoshga borib o'rganmoqchi bo'lsangiz, grafik dizaynni aytib o'tdim yuqoridagi
faktörler orkali her bir dasturlar bir uzun konu koydular. Uşak konu koydularla ilgili bu işin şoklanması. Bunun uzun konu koydularla uzun oldu. Eğer fazladan uşak başlarda bir hareket etseydi, uşak belki kısır olurdu. Gelin bir fikir. Mükemmel olurdu bu. Gelin. Devam edelim. Şimdi kupra, kur topuştuk yani maksatı topuş mümkün. Oddi kaligrafiyaga borsanglar ham 300 dollardan 500 dollargacha o'ylashi olishi mumkin. Qiziqroq. Grafik dizayner prestijni sohbatgan sababi shundaki, bu freelancerlik xizmatini yo'lga qo'ygandan keyin undan tashqari boshqa ishlar bilan shug'ullansangiz, ya'ni o'qituvchi bo'lishingiz mumkin, yoki mexanik bo'lishingiz mumkin, yoki haydovchi va hokazo, boshqa bir kasb bilan shug'ullangan holatda bo'sh vaqtingizda freelancer xizmat, freelancerlik xizmati orqali brendingni yo'nalishga bog'liq bo'lgan hakkan değilsin, bacarışlarım. İkili bu. Okutucu bu gen bu sezer, vektör ilistirici, dizeyin bu çeşitli, dizeyin bu çeşitli gen bu sezer, prezintel satılış gerdan bir kere bu çeşitli. Vakıf olsun. Cüda kan yönelişler, direkt dizaynlı yönelişler, anlamaklar cüda ki, bunun her kıtası bitti olan da hazır, product dizaynlı, çoğundaki için kamera bol olmuyor. Bu, mesela Premiere'de bu, 20 minutlu sil vakit gelir, çoğundaki için kamera bol olmuyor. Bunu şablonlarla yaratış gerek var. Mana çok bitti joyda o'zidir, belgi belgisi, muntazam ravishda ishlash bu odamni zeriktirib qo'ydi. Endi boyagi grafik dizaynerlar ko'proq qanaqa sohalarda ko'rishingiz mumkin. Rasmda turibdi, masalan, Facebook, Skype, WhatsApp va hokazo. Ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqdagi narsalarni ko'rsangiz, ularda har kuni yangiliklar bo'ladi. Grafik dizaynerlarning o'zini tarmoqlari bo'ladi. Tarmoqlarda o'zlarining bajargan ishlarini, portfoliyalarini bajargan ishlarini reklama qilish. Reklama orqali ham pul topish. Reklama qiladiganlar qanday? Taklif qilishadi, bozor, ya'ni o'sha gruppaga tashlansa, o'sha tiga mijozlar bo'lib ko'rishadi, o'sha internet orqali ko'rishadi. Bu o'sha orqali sotib olishadi. Sizlar bola ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgansizlar, masalan, ertalab turaman, WhatsApp'imga ketma-ketga tushib turganman. Bunun patrolyası var. Bunlar şu brezikanı yarattılar. Bu şu okanı bir yükmen alalım. Sonra içtim ortamda bu şu Instagram'ın korasını koyuyor. Logotip dizaynı boyunca kanan kadar da kadar işlerini korsakı verişi. Logotip kızmanı aldı. Bence aşkım. Prestijin sohbeti yanıtı şu. Bunlar rak tanılar idi. Kanan kadar auditoru hoflar tanılar idi. Bunlar asosan no booking diye sürtü. Personalli kentifer yüz bulsa. Bu şu okanı bir böyle hakkında işte bacarışmış. Ne kadar düşünmeyen, ülke kısıtlarla buluşu mümkün ve savaşı olabilirse savaşı olabilirse, çünkü düşünmeyen, eğer o kadar düşünmeyen, ülke olabilirse grafik dizaynı hakkındaydı, kısaca malumatı bir yorulturdu. Bu da olursa kimi dağıtladı, bundan da kısa bırak malumatı ortaydı, malumatı anlaşıldı, şöyle bir rahatlamasın.